Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida eng so'nggi yangiliklari bilan Football Time kanali. Futbol olamida yangiliklar ko'p va biz sizga ushbu yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Agar siz eng so'nggi futbol xabarlaridan boxabar bo'lishni istasangiz, u holda bizning kanalimizga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu video ommalashishi uchun bir dona likingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Biz siz azizlar uchun sifatli videolar tayyorlashimizda biz uchun katta motivatsiya bo'ladi. Barchasini bajargan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda biz videoni boshladik. O'z ritmini ushlab olgandek jamoamiz. Xavfli vaziyat. Yana bir vaziyat, zarb. Voy, shu zarba kirib ketdi-ya. Bobur uchun zo'r o'ynadi Shukurov. Pas, rikoshet, darvoza bo'sh. Qanday qilib qaytardi hozir darvoza bo'sh. Yana tepdi, yana qaytardi, yana zarba. Himoyachi to'pni qaytardi. Penalti! Hey, xayriyat, hey. Uchrashuvning eng zo'r futbolchisi bo'lishga da'vogar Yan. 78-daqiqa. Penalti amalga oshiriladi Otabekning zarbasi qaytarildi, yana bir zarba. Gol! O'yinni urib ketdi Otabek, qayta berilgan zarbani amalga oshirdim. 1-1. Solishtirish uchun mavzu bu ham. Qaysi hujum chizig'i effektliroq o'ynagani, mana Bobur Abduxoliq to'pni egallab oldi, oldinga qarab bordi. Bitta himoyachi uning qarshisida, yaxshi uzatma, yaxshi zarba, yaxshi gol! Zo'r kombinatsiya! Jama! Bu ham haligi terma jamoadagi joyi uchun kurashayotganlardan. Bobur, ajoyib pas va zarba ham to'xtatmasdan darvozabonning oyoqlari orasidan topdi o'sha bo'sh nuqtani. Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmdagi kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz Moskva, metro Avtozavodskoye, Sankt-Peterburg, Senoy plyaj, O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring.